Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari. Biz Sharxondagi yana bitta obyektimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Atlas Travertin ma'ruf brendi. Ikki marta chaqlanib, ikki sloylak bo'lgan. Devorlar o'sha palasa 3D bo'lgan. Devorlarga tiyaga, derazalarga tiyaga ishlamadik. Skoshdan tiyaga ishlab berdik. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Jang bir chiroyli chiqdi. Kalerukasiga e'tibor beringlar, mana yaltirashiga. Shuna qozonda kerak bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar. Oddiy bo'ylar. Garantiyalari bor, xudo xolasa 10 yil.